yaxshi, rasxodsiz, zo'r Matiz o'zi olardim degan akalarimiz diqqatiga mana shu Matizni sizlarga tavsiya qilib qolaman. Matiz yili 2008, lekin turishi 2024. Qaranglar, vashi asijitlarni zo'r qilib qo'yilgan. 4 diski bor, yangi aviatsionni qo'yilgan, 4 baloni GoForum qo'yilgan, baloni ham hali yurib ulgurmagan, mana yangi qilib turibdi. Endi undan tashqari holati o'ta ideal. Umuman udari yo'q, любой joyda, любой kuzavshida teshirtirib olaverasiz, sababi strashniy udar bo'lmagan. Endi atbatlari shilingan, o'shaning uchun asijit qilib, polni tomdan pastini chiroyli qilib tayyorlab qo'yilgan. Holatini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Mana joyda salpal kraskachasi bor. Endi o'zlar aytayapman-ku. Endi lekin mashina vashe zo'r, super. Endi undan tashqari buni ochganlaringda mana temir metan kolonkalari, maytafullari full varianti turibdi. Olasizlar, rasxodsiz maza qilib minib yurasizlar. Endi ichlarini ham bitta ko'rsatib o'tsak. Mana holatlari yaxshi holatda, yaxshi saqlangan. Endi bu taraflarini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xullas, mashina olasizlaru minasizlar deganlari mana shunisi bo'ladi. Xullas, muammosi yo'q. Olganlaringdan keyin faqat 1 yil kamida umuman ustoniga kelmasdan minib yurasizlar. Qaranglar, turishini qaranglar, 2024. Kimdir agar mashina olmoqchi bo'lsa, xo'p, narxini aytib o'tishimiz shart. Obязательно qaranglar, 4400 deyilyapti, jicha tushib beriladi. Agar jicha-picha yetmasa, kelishilmaydi deyilyapti. Endi qaranglar, buni yetmay qolsa kelishsizlaring bo'ladi. Endi buni 2000-3000 mm to'layotibsi deyapsizlar. Lekin 2003 mm olib turib, 500 ming rasxod qilganda buni umuman rasxod yo'q. Olasizlar, maza qilib minasizlar. Dokumentda muammo yo'q. Kimdir agar qiziqqan bo'lsa, pastdagi raqamga telefon qilib, yozinib olsdan oldim sizlarning yana ham to'liqroq tushuntirib beriladi. Holati zo'r. 4400 albatta kamintirib beriladi. Kimdir agar qiziqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarda kutamiz. Mashina holati zo'r, super. Olib mininglar, mana. Kim o'xtar yurdi mana shunaqa bez rasxodsiz. Olasizlar, faqat maza qilib minasizlar. Benzin ham yuradi, metanda ham yuradi. Xullas, nimasi bo'lsa hamma yo'g'i ishlaydi. Hattoki ruchnoylargacha 2-da 3-tada ruchnoy ishlaydi. Hali oxirida 0-da yo'q ruchnoy emas. Hamma yo'g'i o'ta ideal holatda sarflab qo'yilgan. Kimdir qiziqqan bo'lsa, pastdagi raqamga telefon qilib, gazini bosdan oldim sizlarga to'liqroq tushuntirib beriladi. Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar. Matiz qalay, sustainable zo'rmi?